Hop, soat millarimiz 3 minut kam 3. Xudo xohlasa, pechkamizni yoqib qo'yganmiz. Inshaalloh. Hop. Tortishlarda umuman muammo yo'q. Ichkariga полный tortadi. Hop, o'sha aytganimizda trenddagi qo'ymaydigan краска umuman qo'ymagan. Yarim soatcha yoqildi buni. Falangani katta qilib o'zi почти cho'g' bo'lib qolgan. Umuman qo'ymagan. Xudo xohlasa, bu oldi ko'rinishi. Ho'ja aka, pechkamiz yoqdimi sizga? Xudo xohlasa, yaxshi ekan. Deganingiz sog' bo'lsin. Tavsiya qilasiz boshqalarga? Hammaga tavsiya qilaman. Shu pechkani qursa, bu qishda issiq tursa, bola chaqalar ham sovqotmaydi. Shundoq, rahmat. Endi bu, hop, oldi ko'rinishi, bu tomon orqa ko'rinishi. Hop, uyimiz adashmasam 3,5ga 7.